Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum rahmatullah. Bugün sizlarga 6 yoshli bir qizaloq haqida so'zlab beraman. Qizaloqning ismi Tessi bo'lib, u kambag'al oilada yashardi. Uylarining birinchi qavatida dorixona joylashgan edi. Qizaloq kunlarning birida ota-onasiga bildirmasdan shu dorixonaga bordi. Dorixonachi uzoq yil ko'rishmagan Chicagolik bir do'sti bilan suhbat qurardi. Ular dorixonaga kirgan qizaloqni payqamay, gaplashda davom etardilar. Oxiri Tessi stolni taqillatib, qo'lidagi 1 dollarni sotuvchining oldiga qo'ydi-da. "Iltimos, menga mo'jiza berib yuboring", dedi. Sotuvchi hayron bo'lib, "Senga nima kerak, qizaloq?" dedi. Qizaloq, "Mana 1 dollar, menga mo'jiza kerak", dedi. "Biz mo'jiza sotmaymiz", dedi sotuvchi. Qizaloq bu gapni eshitishi bilan yig'lab yubordi. "Iltimos qilaman, menda yana 11 sent ham bor. Menga mo'jiza topib bering." Sotuvchi, "Menda sen izlayotgan narsa yo'q, kechirasan, lekin men senga yordam bera olmayman", dedi. Dorixonachining oldida turgan do'sti tiz cho'kib qizaloqdan so'radi. "Siz qanday mo'jiza sotib olmoqchisiz?" Ukam kasal. U yuqori qavatdagi uyimizda ahvoli og'ir holatda yotibdi. Hozirgina shifoxonadan keldi, lekin miyasidagi shishni davolab bo'lmayapti. U o'lib qoladi. Ukam yashash uchun menga mo'jiza kerak", dedi jajji qizaloq ko'zlari yoshga to'lib. "Ha. Qizcha mo'jizani sotib olsa bo'ladigan narsa", deb o'ylardi. Chunki u shifokorning ukasi og'ir kasal ekani, buning uchun katta mablag' kerakligi haqida aytgan so'zlarini eshitgandi. Shifokorning bu so'zlaridan keyin Tessi ko'zlari yoshga to'lgan otasining umidsizlik bilan aytgan ushbu so'zlarini ham eshitgandi. Endi o'g'limizni faqat mo'jiza qutqara oladi. Shuning uchun qizaloqqa mo'jiza juda zarur edi. "Sizda necha pul bor?" deb so'radi haligi Chicagolik odam. "1 dollarim va yana 11 sentim bor", dedi Tessi. "Qanday ham yaxshi. Mening mo'jizam uchun aynan shuncha pul kerak bo'ladi", deb jilmaydi va jajji mushtiga pullarini qisib olgan qizchaning qo'lidagi pulni olib, "Qani, menga uyingni ko'rsatchi, ukangni ko'rmoqchiman", dedi. Ma'lum bo'lishicha, bu odam taniqli neyroxirurg shifokor Carlton Armstrong ekan. U dunyodagi eng yaxshi neyroxirurglardan biri edi. Shifokor qizaloq bilan birga uyga bordi va Tessining ukasini ko'rib, "Men sizning farzandingizni mutlaqo bepulga davolayman", dedi. Tessining oilasi bundan nihoyatda xursand bo'lishdi. Mo'jiza sodir bo'layotganiga ishonishmasdi. Shifokor Armstrong jarrohlik amaliyotini muvaffaqiyatli amalga oshirdi va uning bu amaliyotda qo'llagan uslubi butun dunyo tibbiyot maktablarida o'rgatiladigan bo'ldi. Tez orada Tessining ukasi butunlay sog'lom holda uyiga qaytdi. "Sizning o'z oyoqlaringiz bilan uyimizga kelib qolishingiz bu haqiqiy mo'jiza. Pulimiz ham yo'q edi. Nahotki bepulga shunday murakkab amaliyotni qilib bergan bo'lsangiz", dedi qizaloqning otasi. Bu gaplarni qizaloq Tessi eshitib qolib yugurib keldi. "Yo'q, kechirib qo'yasiz. Hech bepul emas. Men bu mo'jiza uchun 1 dollar va 11 sent to'laganman", dedi. Qizaloqning ota-onasi hayratlanib, "Yo'g'e, bu sening ishingmi?" deydi. Shifokor, "Ha, hammasiga shu jajji qizaloq sababchi", dedi. Ushbu hikoyadan o'zimizga qanday foydalarni olishimiz mumkin? Avvalo, yosh bolalarining beg'uborligi, sof tabiat ekani. Bir narsaga shak-shubhasiz ishonishlari. Ikkinchidan, Alloh taoloning rahmati kengligi. Uchinchidan, agar bir narsaga chin qalbdan ishonsak va unga erishish uchun astoydil harakat qilsak, albatta mo'jiza bizdan uzoq emasligiga guvoh bo'lamiz. Qissada guvoh bo'lganingizdek, qizaloqning qat'iy ishonchi sababli Alloh taolo shifokorni yubordi. Natijada qizaloqning ukasi tuzalib ketdi, mo'jiza sodir bo'ldi. Buning uchun bor yo'g'i 1 dollar u 11 sent sarflandi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatulloh.